bir qavatli xonadon so'ragan mijozlarimiz uchun maxsus to'rt sotixli hovli binoimiz oldi tarafda bir qavat keyin kirganimizda darvozaxonamizda bitta xonamiz joylashgan umumiy ikki yuz kvadrat kiraverishidan boshlab video obzorini qilib beraman Yangi hayot tumani chortoq mahallasida ikkita yonma yon hovlimiz orientir Index bozoridan bir kilometr shundoq kirganimizda hozir men sizlarga bittasini video obzorini qilib ko'rsatib beraman kiraurish vhadnoy darvozamiz qani bismillahi rohmani rahiym shundoq kirib kelishimiz bilan navyesimizni tegib bitta mashina qo'ysa bo'ladigan sharoitimiz bor keyin xonadonimizga kirganimizda chap qo'limizda bitta gosтевой zalimiz joylashgan bu kiraverishimizdagi bitta zal lekin asosiy binoyimizda ya'ni bir qavatli binoyimizda yana bitta zalimiz joylashgan bu xonamizni tagi shundoq podval kirib kelishimiz bilan ikki ikkiyoq taraflama chiroyli yashil maydon archalar ekilgan поливlari qilingan gazonlar ham ekib qo'yilgan oh, ko'rayotganinglardek endi chiqyapti xudo xohlasa kelguninlarcha chiroyli çi, yashil bo'lib ko'rinib qoladi asosiy binoyimiz o'rtada kiravurish eshigimizni qani bismillahi rohmani rohiym yevro remont endi o'zimizni o'rgangan yevro klassika deymizku kiraverishimizda ko'rayotganilidek oppoq hamma yoq chiroyli oynali burchak va xonadonimizga kirishimiz bilan shundoq o'ng qo'limizdagi on xonadan boshlaymiz bu xonamiz bitta zal aytib o'tganimizdek bu e, yana bitta zalimiz misol uchun kimgadir ikkita zal kerak bo'ladigan bo'lsa kirrishda bitta zal va shundoq uyimizani ichida yana bitta zalimiz joylashgan yo'q manga bitta zal yetadi desangiz bu xonani bemalol sпalniy qilib ham foydalanaverasiz chiroyli lustralar pотолокlarimizga alohida e'tibor berasizlar va mana shu joyda videoni layk like bosib qo'yishni unutmang kommentariy yozib nimani o'zgartirgan bo'lardingiz uni ham yozib qoldiring keyin xonadonimizga kirganimizda chap qo'limizda bo'lsa ota onalar uchun mo'ljallangan yotoqxonamiz oynalarimiz hovli tarafga qaragan va bu xonamizni bo'lsa o'zini ichida санузел душеваяs bilan joylashgan душевая bilan общий санузел спальняi yotoqxonani ichida yoshi kattalar uchun qulay qilingan keyin e, kirganimizda yo'ligimizda bu o'ng qo'limizda garderobni uchun mo'ljallangan xonamiz при желании bu xonani bemalol санузел qilib orsanla bo'ladi keyingi xonamiz bo'lsa bu bitta yotoqxonamiz oynalarimiz bo'lsa orqa ho'liga qaragan orqada ham hovlimiz bor katta hovlimiz qolgan orqada ham u yerda yozgi oshxona qilsa bo'ladi basseyn ham qilib yuborsa bo'ladi hozir man chiqib ko'rsataman orqa hovlimiz ham katta o'rtada bo'lsa bu oshxonamiz joylashgan oshxonamizni jihozlari tayyor ko'rayotganinglardek bemalol bu yerda ovqat tayyorlab shundoq yonida ovqatlanib o'tirsa bo'ladigan sharoiti qoldirilgan keyin savollar bo'lishi mumkin nimaga oshxona o'rtada chunki bu yerdan orqa hovliga chiqishga eshigimiz qoldirilgan va orqa hovlimiz kengda bu yerda biryoq tarafgacha shundoq yozgi oshxona qilish kerakda mana proyekt bo'yicha yozgi oshxona qilib turib mana bitta yozda o'tiradigan joyi qilish kerak mana shu yerda bemalol barbekyu zona yana qiyin ovqatlar bo'ladiku o'sha qiyin ovqatlarni yozgi oshxonada tayyorlab turib qishgi oshxonaga olib o'tib ketishga qulay qilingan proyekt bo'yicha lekin kimga qanaqa agar basseyn kerak bo'ladigan bo'lsa shu yerda basseyn ham bemalol bo'ladi ho'p oshxonamizni qisqa tushuntirib o'tadigan bo'lsak двух контурный котелmiz ya'ni отопительный sistemamiz mebeldan tashqari texnika bu yerda вытяжka gaz plita pech moykamiz joylashgan mikroволновай pechimizni xolodilniklarimizni xullas oshxona tayyor mebel olib kelsanglar bo'ldi keyin bu yerda bizada общий раздельный sanузел joylashgan alohida санузел shundoq yonida bo'lsa vannasi joylashgan keyin bu vannamizni shundoq yonida bo'lsa yana bitta yotoqxonamiz joylashgan umumiy beshta xona binoyimiz o'sha podvalimiz bilan qo'shganda umumiy ikki yuz kvadrat bizani kanalga agar подписан bo'lmasanglar albatta подписаться qilishni unutmanglar chunki biza kuniga kamida uchta to'rtta yangi sotiladigan obyektda joylaymiz bu xonadonimiz ham sotuvda to'rt sotix ikki yuz kvadrat bir qavatli xonano juda chiroyli remontlari ham ko'zni charchatadigan ortiqcha hech narsa ishlatilinmagan yana ikkita yomoyon bitta itskarobka bittasi tayyor bitgan joy egalarini telefon raqamlarini har doimgidek videoni описаниasidan olib bizlarni nomimizdan murojaat qilaverasizlar